1901 yıl. Landsteiner. Landsteiner. 1907 yıl. Yanski. Bu iki olim qonga bog'liq bir ajoyib xususiyatni aniqlashdi. Ajoyib xususiyat. Qanaqa edi bu ajoyib xususiyat desa, eritrotsit bo'ldi qizil qon tanachasi. Qizil qon tanachasining ichida o'ziga xos oqsillar borligini aniqlashdi. Oqsillar deb ikki xil o'chirar ekan. Bittasini nomini A oqsil, ikkinchisini nomini B oqsil. Ikkalasini bir qilib buni agglutinogen deb nomlash. Agglutinogen oqsili qayerda bo'lar ekan? Eritrotsit ichida necha xil shakli bor ekan? Yana plazmani tarkibida ham o'ziga xos oqsillar bor ekan. Buni alfa bilan beta deb nomlash. Bular ham ikkilaganda va bularga ham ismini ma'nan qilib Ağge, ge, liu, ti, nin deb nomlashdi. Ağge, liu, ti, nin. Tushundingiz mi? Ağge, liu, ti, nin de necha xil formasi bor ekan? Qanaqa? Alfa va betta. Alfa bilan betta kabi turlari bor. Bu eritrotsitlarning ichidagi ağge, liu, ti, nin nechi? Qanaqa turlari bor? Ikkita. Bir. Shu menga bo'lmas ekan-a? Ha. Qarang. Qoida. Qonda tarkibida hech qachon alfa bilan alfa, betta bilan betta uchrashmaydi. Voy, nima deb qo'ydim? Aglutinogen A bilan aglutinin alfa hech qachon bitta joyda bo'lmaydi. Tushunmadingmi? Mumkin emas. B bor joyda betta bo'lmaydi. A bor joyda alfa bo'lmaydi. B bor joyda betta bo'lmaydi. Tushundingizmi? Ikkalasi endi qani ko'ring. Qanaqa formalari bo'ladi? Alfa bilan betta bitta joyda uchrashi mumkinmi? Mumkin. Keyinchi. Alfa betta. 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 Ha. B bilan alfa. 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 Yoki bo'lmasa? A. A. Yana qanaqa shaklda bor? Yo'q, boshqa. Ha? Shu qoida ketdi. Insoniyatning qon guruhlarini 4 ta qilib belgilaysiz. Nechta qon guruhi bor ekan? 4 ta. 4 ta qon guruhi bor ekan. Xo'p, mana bu 1, bu 2, bu 3, bu esa 4. Qarang, qiziq. Endi o'qishni o'rganamiz. Birinchi qon guruhlarida eritrotsitning ichida aglutinogen bormi? Bor. Yo'q. Yo'q, qaranglar. Yo'q. Plazmani tarkibida aglutininni qaysi biri uchraydi? Ikkalasi. Alfa va beta uchraydi. Tushundingizmi? İkinci hangi nokta? Eritrotsitning tarkibida aglutinogen. Aha. Plazmaning tarkibida aglutinin beta. Üçüncü hangi nok? Eritrotsitning tarkibida aglutinogen. Plazmaning tarkibida alfa. Dördüncü hangi nokta? Eritrotsitning tarkibida aglutinogen. Aha. Va beta. Plazmaning tarkibida aglutinin yo'q. Eritrotsit deysiz. Eritrotsit deymiz ma'noni, ma'noni plazma deymiz. To'g'rimi? Plazma. Endi unga alohida-alohida joylab chiqamiz-da. Birinchi qon guruhida eritrotsitlarda bormi? Yo'q. Yo'q. Plazmadachi? Bor. Alfa betta. Alfa betta. Ikkinchi qon guruh. Eritrotsitlarda? Bor. Plazmada bor. Uchinchi qon guruh? A. B. Alfa. Alfa. Ekosiya. To'g'ri.
Dönüp çıkan bir nokta. Alada. Plazma mı? Plazma yok. Abi, abi plazma yok. Hidrojen var mı oldu mu? Yok. Yok. Abi, abi. Abi. Yeni dost geldi, şimdi on taraf. Yok. Alfabette, alfabette. Gözün. Değil mi de bu yaptın? Yoxlash oson bo'lsin. Lekin o'qishni ham bilishinglar kerak. Masalan, Nur Muhammad 3-chi qon guruhda ayting desam nima deysiz? Nur Muhammad. Gapir. Eritrosit tarkibida eritrosit tarkibida aglutinogen B aglutinin plazmada aglutinin alfa. Alfa bo'ladi. Bu mana mashina qilib aytib berasizlar. Tushundinglar? Qiyin emas ekan. Mana shunga ko'ra butun insoniyatning qoni 4 ta guruhga ajratildi. Aynan mana shu qoidaga ko'ra. A bor joyda alfa bo'lmaydi, B bor joyda beta bo'lmaydi. Tushundingizmi? Shunga ko'ra ana endi bitta narsani o'ylaymiz. Avval yozib olasizlarmi? Yozib olinglar. Keyin davom etamiz.